Mani ozdirishi o'rniga, наоборот, vazn to'plashimga ham sabab bo'ldi. Mana bu uchburchakda toshmalar mayda, 5 ekan, o'rtoqlar, 5,06 bo'lishi kerak bularda testosteron. Va albatta ayolimizga ozishga yordam beramiz. Assalomu alaykum, aziz obunachilar! Bugungi qabulimda va nihoyatda go'zal qizimiz keldilar, lekin bu qizimizni man uchun katta hayronlik emas, ko'p kelishadi manga bu tashxis bilan. Bu qizimizni ortiqcha vazn bilan qiynalib kelayotgan qizimizni farzandlari bor, sog'lom ginekologik tashxis holatlari va mani oldimda maqsad qo'yyaptilar: "Mana, mutaxassislarga bordim, dunyo dunyo dorilar yozib berishdi, lekin u dorilar mani ozdirishi o'rniga, наоборот, vazn to'plashimga ham sabab bo'ldi. Oxirgi 2 oy ichida hattoki 30 kilo yig'ib tashlaganimni his etdim." Albatta, bu borada biza ayolimizni gormoniga e'tibor berdik. Millionta gormon topshirtirmayman, chunki bular уже tayyor gormonal tahlil bilan kelyaptilar. И qarangki, bu yerda testosteron, erkak gormon baland. Bu ayolimizda mana bu uchburchakda yiringli toshmalar paydo bo'ladi, husnbuzarlar, vazn to'plasa ham, asosan qorin aylanasida yig'anlar, oyoqlar ingichka, go'zal, chiroyli, lekin tepa qism, qorin bo'shlig'i bilan yog' to'plashni kundan kunga to'xtamayapti. Bu holatda biz mana shu testosteron tushiruvchi dorilar beramiz va albatta ayolimizga ozishga yordam beramiz. Xudo xohlasa, bir necha oydan keyin bu ayolimizni yaxshigina vazni ozganlarini ta'kidlab sizlarga aytib o'tamiz. Bu ayolimizni muammolari gormonda, 5 ekan, o'rtoqlar, 5,06 bo'lishi kerak bularda testosteron. Tasavvur qilinglar, nechi baravar baland. Bunaqa ayollar qiynalib ketishadi, jinsiy faoliyat xohlashmaydi, раздраженный bo'ladi, агрессивный bo'ladi. Och qoringa ularni oldiga yaqinlasha olmaysiz, chunki shunaqa раздражение, qaynab ketadi, как erkak och bo'lsa, u bilan gaplashib bo'lmaydiyu, qiyin gaplashib. Xuddi shunaqa ayollarimizda ham holat bo'ladi. Va bu qizimizda uzoq payt jinsiy faoliyat yo'q, turmushda emaslar, shu ham ta'sir qilgan bo'lishi mumkin, lekin birinchi o'rinda testosteron. Даже turmush qurmagan qizlarimizni ozdiryapmiz, ularda, qiz bolalar, testosteron ustun turyapti, uni tushiryapmiz, ayol ozyapti.